نسيني الدنيا، نسيني العالم، دوبني حبيبي وسيبني اقولك احلى كلام. لو الف الدنيا، لو الف العالم. Chiroyli bodomlar ham bor. Mana qilich. Qilich tekinga. Nechi pul bo'lyapti qiliching? 55 000. 72 mi? Nechi pul qildi? Nechi pul qildi? 70 ming qilibdi mana qilich, mayda qilich. Chaqmalari nechi pul qilyapti? Chaqmalar 30 000. 30 ming, 35 minggacha mana bodomlar tanlab olish mana shu yerda. Kelaverasizlar mana, sero bodom mana. Ana Shoki ko'radi, Shoki. Ko'rayotgan ekan. Shoki mana salom marhaboda mana bozorda yuribdi. Aka, yangi yilgacha keladi mana so'ljana. Shoki ko'radi. YouTube ham ko'radi, u ham ko'ryapti. Nechi pul qildi buni? Buni 35 ming. 35 ming bo'pti mana chiroyli chaqma. Qancha berdingiz? Bodom serob. Chorsi. Mana. Rechka mana issiq-issiq kofeni ichyapti mana. Nechi pul berdingiz shunga? Ha, yo'q, pul bermadim. Ha, yo'qmadimi? Ha, chaqma ekan ku. Qattiq ekanmi? Ya boshladingizmi? Mashina bitta uchtamiz, mana Ha. Mana. Mana ertalabdi zavtrik. Layk bosib qo'yasan, ey. Mana qara, ey, layk bosib. Ha, Davron. Ey, nima? Siz hammani bunaqa olaverasiz. Uyga chiqarib yuboryapsiz. Sanga nima? So'pqon! Voy so'pqon! Yo, ha. Tinchmi? Ne bu kamera chiqish? Hojini olmayapmiz. Qaymoq nechi pul ekan qaymoq budun? 105. 105 ming mana. 4 qop. Qopdim. Mana Sirojiddin ham kelibdi. Bozorga Sirojiddin ham kelibdi mana. Mana kelinglar, bodamlar arzon mana. Nechi pul bo'lyapti gapir? Chiroyli gulli bodam mana. 50 mingga beraman deyapti mana. Mana chiroyli chaqma mana. O 40 mingga beraman deyapti. Lekin bozor yo'q ama lekin savdolar. Savdo pacha. Qachaq. Ammo qilyapti blog. Chekka. Nechi pulga berasan? Qilich bodomlar Namangan cho'si ertalab soat 4:30. Nechi pulmi mana Ra'noxon? 100 ming. Qilichchi? 100 ming ekan mana. Optim narxi mana 100 ming. Bu mana nima mana? Kosmetika. Kosmetika nechi pul? 105 ming. Mana Bodom Serok, Chorsu. Optim. Seshanba, juma, dushanba. Qilich. Mana optim ertalabda. Hoji aka, charchamayapsizlarmi? Tinchmi? Nechi pul bu? Qo'ng'iz nechi pul? 105 ming. Qilich odamlar. Qilich 110 ming so'm. 110 ming. Kami bor. Bo'ldi. Telefon nomerini ayting. 50 754 78 82. Mana birov aloqaga chiqib aloqaga chiqinglar. Qancha kerak? Sotsa ham olaveramiz, olsa sotaveramiz. Mana ham olinadi, ham sotiladi. Ha. Ag'a Samarqandda Pazdarg'omidan, Toshkentda Ohangaronidan olyapmiz, kelyapti bu odam. Mana. Hozir Katta Qo'rg'ondan bu odam chiqqan, o'shani gaplashdik. O'zbekiston bo'ylab olaveradi. Olaveramiz, olaveramiz. Surxondaryomi, Qashqadaryomi, Jizzaxmi? Borib olib keling, shu nomerga telefon qilsalaring. Nechi pul ochmalar? 65 ming. 65 ming mana ochma bodom. Mana hamma xelidan bor bu ham rechkada. Kelaverasizlar. Optim mana. Mana ochmani zo'r ishi. Oqpa nechi pul oqpa? 120 ming mana tayyor oqpa. Bo'ldi baq. Siz ichiga tiqaveraman seni. Va bag'iz nechi pul ekan? Sizlarnikimi? Nechi pul deyapsizlar? 100 ming? 100 ming kam bor ekan mana. Mana ana bo'lib bodom oladi mana bodom. Ha, bodom, qilich, qaymoq, qo'ng'iz tayyori bor. Kerak bo'lsa ayting. Tayyori ham bor, xomini ham oladi. Olamiz ham, ha. Nomer nechi? 93lik 494 21 24 oldi. Ha, shunga telefon qilaverasizlar mana. Aytaverasizlar. Qancha kerak bo'lsa, qilich, qaymoq, qo'ng'iz tayyori ham bor. Nechi pul mag'iz? Nechi pul baho bo'ldimi? Bo'lmadimi? Nechi pul deysiz? 90 ming. 90 ming? Mana 90 ming kam bor ekan. Mana mag'iz serop. Oscar, ochmagan. Tugayapti. Nima bo'ldi? Yana yutibmi? Yana yutib. Seni chiqaraveraman, mashhur qilash Hasanboyi. Mag'iz nechi pul bo'lyapti?